Uy joy topib qo'ydim deganmidi? Mana tinchgina joy. Biz yetamiz sizni qadringizga. Mana shu yerda bexavotir yashayverasiz. Xo'pmi? Ana endi idealimdagi ayolni topdim dedimu. Endi sizni qo'yib yuborish yo'q. Tushunmadim. Nima bo'lyapti bu yerda? Nima bo'lyapti bu yerda deyapman senlarga? Kim bu ayol? Siz xotiningizmi? Ayolingizmi? Siz bilan yashamayman dedim-ku, ajrashaman. Nima? Nega bu bilan yuribsan? Voy! Dilshod aka, sen bu yerda nima qilyapsan? Men shunchaki tashlab qo'ydim, olib Nima? kelib qo'ydi, yo'limdan chiqdi. Nimalar deyapsiz? Siz menga uylanmoqchi edingiz-ku. Ye, shantaj qilma, jinnimisiz boshqa erkakni oldiga kelib. Yo'qol, hozir o'ldiraman, yo'qol! Nima qilding? Nima qilding? Dilshod aka. Sen hali mana shunaqa la'nat ishlarni qilib yuribsanmi, ha? Yo'qol meni hayotimdan. Tushundingmi? Ming la'nat senga o'xshagan ayollarga. Ming la'nat. Ikkinchi ko'zimga ko'rinma, tushundingmi? Senga taloq berdim!